Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Omonmisiz? Bugungi darsimizda biz PISA tadqiqotida matematik savodxonlikni baholash mezonlari haqida gaplashamiz. Darsimiz rejasi. Birinchi, topshiriqlarning qiyinchilik darajalari. Matematik savodxonlik darajalari. Topshiriq modelining tavsifi va topshiriqlardan biri bo'lgan sovg'a urash topshirig'ini ko'rib chiqamiz. Topshiriqning qiyinlik darajalari. Ular qanday ekan? Matematik bahs munozaraning murakkabligi bilan ajralib turar ekan. Topshiriqdagi muammoni hal qilish uchun zarur bo'lgan talqin qilish va mulohaza yuritishning murakkabligi bilan ekan. Topshiriqni yechish usulining murakkabligi bilan va taklif qilinayotgan vaziyat tavsifida ma'lumotni taqdim etish shakliga ko'ra. Shularga ko'ra topshiriqning qiyinchilik darajalari aniqlanar ekan. Bizning matematik savodxonlik darajalari bir necha xil, ya'ni ular 6 ta. Ulardan 1 va 2 daraja quyi daraja deb ataladi. 1 va 2 qiyinchilik darajasida nisbatan tanish bo'lgan muammoli vaziyatlar keltiriladi. Tanish vaziyatlarda barchaga ma'lum bo'lgan matematik bilimlarni to'g'ridan-to'g'ri qo'llash va oddiy matnni talqin qilish. Demak, berilgan formula yoki qoidalarga asoslanib sizga tanish bo'lgan vaziyatli masalalar ishlanar ekan. O'rtacha daraja, 3 va 4 daraja. Bunda hayotda duch kelgan, ammo amalda qo'llanilmagan nisbatan murakkab vaziyatlarni tavsiflash. Ma'lumotlarni taqdim etishning yana bir necha rasmiy usullari taklif etiladi. Matn, grafik yoki jadvaldagi vazifalar. Demak, jadvalni, grafikni o'qiy olish, unga tavsif bera olish zarur bo'lar ekan. Ular vaziyatni tahlil qilish uchun bir-biriga bog'liq bo'lishi kerak. Matematik savodxonlikning 5 va 6 darajasida murakkab notanish bo'lgan vaziyatlarni talqin qilish, chuqur fikrlash va ijodiy yondashuv talab qilinar ekan. Mustaqil vaziyatning matematik modelini yaratish, bahs munozara qilish va mos yechish usulini yaratish. Ya'ni berilgan vaziyatga nisbatan chuqur fikrlab, o'ziga mos optimal yechishni topish. Vaziyat turli xil yechish usullari yordamida hal qilinishi mumkin. Bunda masalaning shartida hatto izoh berilmagan bo'lishi ham mumkin. Ya'ni darsliklarda odatda sizga mavzu bo'yicha masalalar beriladi. Siz masala yechayotganingizda qaysi mavzuga oid masala ekanligini bilib turasiz. Bu yerda esa unga izoh berilmaydi. Qaysi mavzuni qanday holatda va qaysi usul bilan ishlash lozimligini bolaning o'zi tanlashi lozim bo'ladi. Topshiriq modelining tavsifi. Demak, matematik savodxonlikni baholash bo'yicha topshiriqlar. Mazmun sohasiga ko'ra miqdorlar, o'zgarish va munosabatlar, fazo va shakl, ma'lumotlar va noaniqliklar bo'limlariga bo'linar ekan. Kontekst qanday bo'lar ekan? Shaxsiy kontekst, kasbiy kontekst, ijtimoiy va ilmiy kontekst. Va aqliy faoliyat turlari bo'yicha ifodalash, qo'llash va talqin qilishdan iborat ekan. Keling, qiyinlik darajasi 6 ekanligini ko'rdik. Javob turlari qanday bo'lar ekan? Shuni ko'rib chiqaylik. Tanlanadigan, demak, berilgan variantlardan
bitta yoki bir nechtasini tanlash mumkin. Qisqa javob yoki batafsil javob. Berilgan yechimga izoh berish. Shu bilan birga bajarilgan ishni baholash. Dixotomik, ya'ni ikkita qismdan iborat. Bu to'g'ri, noto'g'ri, ha, yo'q javoblari. Politomik. Bunda to'liq to'g'ri javob bo'lishi mumkin, qisman to'g'ri javob yoki noto'g'ri javob. Javob berilmagan bo'lishi mumkin. Keling, shu topshiriqlardan birini ko'rib chiqaylik va uni tahlil qilamiz. Topshirig'imiz nomi sovg'a o'rash deb atalar ekan. PISA xalqaro tadqiqotlarida topshiriqlar quyidagicha platformada beriladi. Demak, uning o'ng qismida topshiriq, chap qismida esa topshiriqqa mos savollar berib boriladi. Bunda oq tugmacha siz qaysi topshiriqni bajarayotganingizni, yashili qaysi topshiriqni bajarib bo'lganingizni va och yashildagilar qaysi topshiriqni yana bajarishingiz kerakligini ko'rsatib turadi. Bunda timer, kalkulyator, savollar uchun va keyingi tugmachalari mavjud. Keling, sovg'a o'rash topshirig'iga diqqatimizni qaratamiz. Sovg'a olish har doim yoqimli bo'ladi. Karton yoki qog'oz qutilar sotib olingan buyumni chiroyli bezatishga va taqdim etishga yordam beradi. Do'konda siz diametri va balandligi bir-biridan farq qiladigan turli xil o'lchamdagi silindr simon qutilarni sotib olishingiz mumkin. Pastda ularning tasviri berilgan. Tashish paytida qutilarga zarar bermaslik uchun mijozlar ko'pincha matryoshka tamoyili bo'yicha ularni bir-biriga joylashtiradilar. Nihoyatda 3 ta silindr simon qutilardan iborat to'plam mavjud. Qutilarning diametri 100 mm, 120 mm va 150 mm va har bir quti diametrining balandligiga nisbati 5 ga 7 ni tashkil qilar ekan. Savolga murojaat qilamiz. Nihola 180 mm balandlikdagi piramida shaklidagi suvenir shamni o'rashi kerak. Piramidaning asosi diagonali 130 mm bo'lgan kvadratdir. Nihola qo'lidagi qutilardan qaysi birini ishlatishi mumkin? Javobingizni asoslang. E'tibor berishingiz mumkinki, berilgan diagonal unga tashqi chizilgan aylananing diametriga teng. Ya'ni tanlaydigan qutimiz 130 dan diametri katta bo'lishi kerak. Keling, topshiriqning xususiyatlarini ko'rib chiqamiz. Savolning maqsadi fazoviy jismlarning o'zaro joylashuvini aniqlash. Baholashning mazmun sohasi fazo va shakl. Kontekst shaxsiy, ya'ni shaxsiy hayotdan olingan. Aqliy faoliyat turi mulohaza yuritish. Qiyinlik darajasi 3-chi daraja. Va topshiriq tavsifi munosabatlar va kattaliklarini taqqoslash. Javob shakli qisqa javob va batafsil javob. Demak, qisqacha javob beriladi va unga kichkina izoh qoldiriladi. O'quvchi tomonidan quyidagi mazmundagi javoblar berilganda ushbu javoblar to'liq qabul qilinadi va to'liq kredit beriladi. Ha, u qutilarning eng kattasidan foydalanishi mumkin va uning yechimi. Demak, agar diagonal 130 bo'lsa, diametr shu 130 dan katta bo'lishi lozim edi. 130 120 dan katta, ya'ni u qutiga sig'maydi. 130 100 dan katta va u qutiga sig'maydi. 130 150 dan kichkina. Demak, shamning asosi 1-chi va 2-chi qutilarga sig'maydi. Faqat 3-chi qutiga sig'adi. Shu bilan birga uning diametri va balandligi orasidagi nisbat berilgandi. Demak,
shamning balandligi qutiga sig'ishi lozim edi. 150 ni 5 ga bo'lib 7 ga ko'paytirsak 210 mm bu 3-chi qutining balandligi. Shamning balandligi esa 180 mm edi. Demak 180 210 dan kichkina. Sham 3-chi qutiga sig'ishi mumkin. Shamning asosi 3-chi qutiga sig'ishi ko'rsatilgan. Undan keyin 3-chi qutining balandligini hisoblab chiqarilgan va olingan natija shamning balandligi bilan taqqoslanishi keltirilgan. Demak, ham asos, ham balandlik hisobga olindi. O'quvchi tomonidan quyidagi mazmundagi javoblar berilganda, ushbu javoblar qisman qabul qilinadi va qisman kredit beriladi. Savolga to'g'ri javob berilgan, lekin yechim keltirilsa-da, unga izoh to'g'ri berilmagan, ya'ni javob asoslanmagan. Savolga javob berilgan, to'g'ri taqqoslash mavjud, ammo balandlik noto'g'ri aniqlangan. Mana shu holatlarda topshiriqning javobi qisman qabul qilinar ekan. O'quvchi tomonidan quyidagi mazmunda javoblar berilganda ushbu javoblar umuman qabul qilinmaydi. Ya'ni boshqa javoblar bo'lsa yoki javoblar umuman berilmasa. Mana hurmatli ustozlar, biz siz bilan topshiriqlarni baholash va ularning qiyinchilik darajalarini ko'rib chiqdik. Jahonda qolmadi ul yetmagan ilm, bilib tahqiqini kasb etmagan ilm. Navoiy talqinidagi Farhod komil inson. Shoir bu satrlarda ilm egallashni komillikning asosiy jihatlaridan biri sifatida ko'rsatgan. Siz ham komillikka intilishda charchamang deb niyat qilib qolaman. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz ustozlar. Sizga sog'lik, salomatlik tilagan holda bugungi ma'ruzamizni boshlaymiz. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi hodisalarni ilmiy jihatdan tushuntirish kompetensiyasi va o'quvchilarda kompetentlikni rivojlantirish usullari. Tabiiy fanlar bo'yicha savodxonlikni baholashga qaratilgan topshiriqlarga qo'yilgan asosiy talablar PISA topshiriqlari tabiiy fanlar bo'yicha savodxonlikni tavsiflovchi kompetensiyalarni baholashga qaratilgan hamda real hayotiy vaziyatlarga asoslangan bo'ladi. Tabiiy fanlar bo'yicha savodxonlikni kompetensiyalari esa quyidagilardan iborat. Birinchisi, hodisalarni ilmiy jihatdan tushuntirish kompetensiyasi. Ikkinchisi, ilmiy tadqiqotlarni loyihalash va baholash kompetensiyasi. Uchinchisi, ma'lumotlar va dalillarni ilmiy talqin qilish kompetensiyasidir. Bugun siz bilan birinchi kompetensiya, ya'ni hodisalarni ilmiy jihatdan tushuntirish kompetensiyasi haqida fikr yuritamiz. Hodisalarni ilmiy jihatdan tushuntirish kompetensiyasi texnologiyalar, tabiiy hodisa jarayonlarining izohlarini bilish, taklif qilish va baholashdan iboratdir. Hodisalarni ilmiy jihatdan tushuntirish kompetensiyasi quyidagi ko'nikmalarni o'z ichiga oladi. Birinchisi, tabiiy yo'nalishdagi fanlardan tegishli bilimlarni yodga olish va ulardan foydalanish ko'nikmasi. Ikkinchisi, izohlovchi dalillar va tasvirlarni anglash, yaratish va ulardan foydalanish ko'nikmasi. Uchinchisi, tegishli prognozlar, bashoratlar qilish va ularni asoslay olish ko'nikmasi. To'rtinchisi esa, izohlovchi farazlarni taklif etish ko'nikmasi. Oxirgi ko'nikmamiz bu ilmiy bilishning jamiyat uchun amaliy ahamiyatini tushuntira olish ko'nikmalaridir.
Bugün biz siz bilan ushbu ko'nikmalarni o'z ichiga olgan, hodisalarning ilmiy jihatdan tushuntirish kompetensiyasiga doir bir nechta topshiriqlarni ko'rib chiqamiz. Ushbu topshirig'imiz non uchun xamir deb ataladi. Biz siz bilan ushbu topshiriqni birgalikda o'qib chiqamiz. Novvoy osh tuzi, un, suv va achitqilarni idishga solib, ularni aralashtiradi. Xamir qoriydi. Shundan so'ng xamirda achish jarayoni boshlanishi uchun bir necha soatga olib qo'yadi. Achish davomida xamirda kimyoviy jarayonlar kechadi. Achitqilar un tarkibidagi kraxmal va shakarni karbonat angidrid va spirtga aylantiradi. Savol. Achish natijasida xamir ko'tariladi, ya'ni hajm ortadi. Xamir nima sababdan ko'tariladi? Mazkur topshiriqni bajarishda o'quvchilarimiz albatta biologiyadan olgan bilimlarni yodga olishlari darkor. Matnda ko'rsatib o'tilganidek, bu yerda kraxmal va shakarni karbonat angidrid va spirtga aylantiradi degan jumlalar mavjud. Ushbu jumlalardan foydalangan holda o'quvchilarimiz javobni tanlashlari kerak bo'ladi. Bu yerda to'g'ri javob xamir ko'tariladi, chunki karbonat angidrid gazi hosil bo'ladi degan to'g'ri javobimiz mavjud. Ushbu topshirig'imiz hodisalarning ilmiy jihatdan tushuntirish kompetensiyasi baholanadi. Ilmiy bilish turi, ya'ni bilimlar, fizik sistemalar, kontekst, shaxsiy qo'llanish sohasi, ilm fan va texnologiyalar sohasi, kognitiv darajasi, ya'ni topshirig'imizning qiyinchilik darajasi o'rta, savol shakli javob tanlash hisoblanadi. Ushbu topshirig'imizning ikkinchi savoliga o'tamiz. Ikkinchi savol. Xamirdagi achitqilar un tarkibidagi shakar va kraxmalni karbonat angidrid va spirtga aylantiradi. Karbonat angidrid va spirt tarkibidagi uglerod atomlari qayerdan keladi? Quyida keltirilgan jumlalarga mos holda ha yoki yo'qni aylanaga oling. Uglerod atomlarining qayerdan kelishiga to'g'ri izoh berilganmi? Uglerod atomlari shakardan o'tadi. Albatta o'quvchilarimiz bu yerda kimyodan olgan bilimlarni yodga olgan holda ushbu topshiriqqa ha degan javobni berishadi. Uglerod atomlari tuz molekulalarining tarkibiga kiradi. Bu yerda aynan qaysi tuz berilgan ko'rsatilmaganligi sababli o'quvchi yo'q degan javobni berishadi. Uglerod atomlari suvdan o'tadi. Albatta suv tarkibida uglerod atomlari yo'qligini bilgan holda o'quvchi yo'q degan javobni berishadi. Mazkur topshiriqni bajarish uchun o'quvchilar kimyo va biologiya fanlariga tegishli bilimlar yodga olishlari talab etiladi. Ushbu topshirig'imiz ham hodisalarni ilmiy jihatdan tushuntirish kompetensiyasi baholanadi. Ilmiy bilish turlari fizik sistemalar, kontekst shaxsiy, qo'llanish sohasi ilm, fan va texnologiyalar sohasi, kognitiv darajasi o'rta, savol shakli keng qamrovli javobni tanlash hisoblanadi. Ushbu topshirig'imizning 3-chi savoli. Savol. Novvoy oshgan xamirdan non yasab, tandirga yopganda bug' va gaz pufakchalari kengayadi. Nima sababdan gaz va bug' qizdirilganda kengayadi? Albatta, ushbu topshiriqni bajarishda fizika fanidan moddalarning issiqlikdan kengayishiga oid bilimlarni yodga olishlari kerak. Gazsimon moddalar qizdirilganda molekulalarning harakati tezlashadi. Gaz molekulalari orasidagi masofa ortadi. Ushbu topshiriqqa o'quvchilarimiz ularning molekulalari tezroq harakatlanadi degan javobni tanlashlari kerak bo'ladi. Ushbu topshirig'imiz ham hodisalarni ilmiy jihatdan tushuntirish kompetensiyasi baholanadi. Ilmiy bilish turlari, ya'ni bilimlar, fizik sistemalar, kontekst, shaxsiy, qo'llanish sohasi, ilm, fan va texnologiyalar sohasi, kognitiv darajasi o'rta, savol shakli javobni tanlash hisoblanadi. Navbatdagi topshirig'imiz kislotali yomg'irlar deb ataladi. Quyida keltirilgan fotosuratda 2500 yil avval Afinadagi Akropolda barpo etilgan Kariatidalar deb nomlangan haykallar tasvirlangan. Bu haykallar marmar tog' jinsidan yasalgan. Marmar kalsiy karbonatdan tarkib topgan. 1980 yilda asl haykallar nusxalari bilan almashtirilib, Akropol muzeyiga ko'chirildi. Asl haykallar kislotali yomg'irlar ta'sirida yemirilgan edi. Oddiy yomg'ir biroz nordon bo'ladi, chunki u havodan ma'lum miqdorda karbonat angidrid gazini yutadi. Karbonat angidrid gazidan tashqari oltin gugurt va azot oksidlarini yutganligi sababli kislotali yomg'ir oddiy yomg'irga nisbatan nordonroq bo'ladi. Savol. Oltin gugurt va azot oksidlari havoga qayerdan keladi?
Mazkur topshiriqni bajarish uchun o'quvchilarimiz kimyo fanidan karbonat angidrid, azot va oltingugurt oksidlarining fizik xossalarini, jumladan ularning suvda erishi, bunday oksidlar atmosferaga, transport va sanoat chiqindilari sifatida chiqarilishini bilishlari kerak bo'ladi. Albatta, bu topshirig'imiz ham hodisalarni ilmiy jihatdan tushuntirish kompetensiyasi baholanadi. Ilmiy bilish turlari, fizik sistemalar, kontekst, mahalliy, milliy, qo'llanish sohasi esa atrof muhit. Kognitiv darajasi, topshirig'imizning qiyinchilik darajasi o'rta, savol shakli esa ochiq javobli hisoblanadi. Aziz o'qituvchilar, endi siz bilan ananaviy yondashuv bilan tabiiy fanlar bo'yicha savodxonlik o'rtasidagi farqlarni ko'rib chiqsak. Biz darslarimizda har doim ananaviy savollardan foydalanamiz. Ular qanday? Neytrallanish reaksiyasiga ta'rif bering. Ushbu topshirig'imiz tabiiy fanlar bo'yicha savodxonlikda xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Sirka kislotaga indikatorni tomizing. Hosil bo'lgan rang yo'qolgunga qadar amyak eritmasidan qo'ying. Qaysi jarayon hosil bo'ladi? Xuddi shunday topshiriqlarimizdan yana biri. Newtonning birinchi qonunini ta'riflang. Mazkur topshirig'imiz quyidagicha: nima uchun haydovchi avtomobilda harakatlanayotganda xavfsizlik kamarini taqishlari shart? Keyingi an'anaviy savolimiz: energiya almashinuvi deb nimaga aytiladi? Ushbu topshirig'imiz esa tabiiy fanlar bo'yicha savodxonlikda xuddi shunday ko'rinishda tavsiflanadi. Ya'ni, inson tanasidagi barcha hayotiy jarayonlar uchun energiya qayerdan keladi? An'anaviy savol: osmotik bosimga ta'rif bering. Ushbu topshirig'imiz quyidagicha jaranglaydi. Nima sababdan meva, urug' va sabzavot ekinlarini pishish oldidan sug'orish mumkin emas? Keyingi an'anaviy savol: hujayra qanday qismlardan tashkil topgan? Tabiiy fanlar bo'yicha savodxonlikka oid topshiriq esa quyidagicha: olimlar organizmning irsiy belgilarini o'zgartirish uchun hujayraning qaysi qismiga ta'sir ko'rsatishadi? An'anaviy savollarimizdan yana biri: tovush to'lqinlarining tezligi, davri va uzunligini bog'lovchi formulani yozing. Mazkur topshiriq esa minglab kilometr uzoqlikda yer qimirlashi haqida qanday va qancha vaqtda bilishingiz mumkin deb ta'riflash mumkin. O'quvchilarda tabiiy fanlar savodxonligini tarkib toptirish va rivojlantirish kelgusida ularning ongli ravishda kasb tanlashi, mustaqil hayot va jamiyatda faol fuqaro sifatida o'z o'rnini topishga imkon beradi. O'quvchilarning fanga bo'lgan ijobiy munosabatlarini shakllantirish yuzasidan tavsiyalar. Ya'ni topshiriqlarimiz real hayotiy voqelikka asoslangan, izohlovchi farazlarni taklif etish, ochiq javobli, konteksti qisqa bo'lgan matn shaklida, gitrogen bir necha turdosh fanlar bo'yicha topshiriqlar hamda polimor har xil turdagi topshiriqlar bo'lsa, bu albatta o'quvchilarimizda fanga bo'lgan ijodiy munosabatni shakllantirgan bo'lamiz. O'quvchilarda tabiiy fanlarni o'rganishga ijobiy munosabatlarni shakllantirish uchun quyidagi qoidalarga amal qilishlari kerak. Qiziquvchan bo'ling. Nima uchun shunday ekanligini anglash uchun savollar bering. Rostgo'y bo'ling. Kuzatish va natijalarni o'zgartirmasdan qayd eting. Mas'uliyatli bo'ling. Atrof muhit haqida qayg'uring. Ijodkor bo'ling. Muammoni hal qilishning yangi yo'llarini taklif qiling. Xolis bo'ling. Aniqlaganlaringizni isbotlash uchun ma'lumot yoki dalillar qidiring. Qat'iyatli bo'ling. Muammoning yechimini topmaguncha uning ustida izlaning. Ochiq fikrlidigan bo'ling. Boshqalarning fikrini qabul qiling. Agar biror narsa siz o'ylaganingizdan boshqacharoq ekanligini anglasangiz, o'z fikringizni o'zgartirishga tayyor turing. Aziz ustozlar, hodisalarni ilmiy jihatdan tushuntirish kompetensiyasiga oid topshiriqlarni quyidagi elektron resurslardan foydalangan holda o'quvchilar bilan birga ishlab ko'rishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling. PISA o'quvchilar savodxonligini baholash bo'yicha xalqaro dasturi ta'lim sohasidagi islohotlarni amalga oshirishga qanday yordam beradi?
Har 3 yilda e'lon qilinadigan PISA natijalari ta'lim sohasida amalga oshirilishi mumkin bo'lgan qanday imkoniyatlar mavjudligini va mamlakatlar bir-birlarining yutuqlarini o'rganishga bo'lgan intilishini ko'rsatadi. Shunchaki Germaniyada nima sodir bo'lganiga e'tibor bering. 2000-yilda PISA shuni namoyon qildiki, mamlakatdagi har 5tadan bitta o'quvchining o'qish savodxonligi bo'yicha bilimi boshlang'ich darajaga ham yetmagan. Bundan tashqari ushbu tadqiqotlar OECDga a'zo bo'lgan boyroq va kambag'alroq mamlakatlar o'rtasida ham tafovutlar bo'lganligini ko'rsatadi. Germaniyadagi kutilmagan PISA shok mamlakat siyosatchilarini harakatga keltirdi. Kun davomida ta'lim beruvchi maktablar ham bundan mustasno emas edi. Hukumat majburiy ta'lim tizimi uchun standartlarni joriy qildi va mazkur standartlarga muvofiq o'quvchilarning o'zlashtirishini aniqlash uchun baholash tizimini yaratdi. O'qituvchilarga o'z kasbiy mahoratini rivojlantirish uchun ko'proq sarmoya kiritish tavsiya etildi. OECDga a'zo bo'lgan boshqa mamlakatlar bilan solishtirganda Germaniya o'qish savodxonligi bo'yicha 2000-yilda o'rtachadan past natija ko'rsatgan bo'lsa, 2015-yilga kelib esa o'rtachadan yuqori ko'rsatkichga ko'tarilgan. Bu ijobiy tendensiyaning katta qismi mamlakatdagi o'zlashtirishi past bo'lgan hamda imkoniyati cheklangan o'quvchilar natijalarining yaxshilanishi bilan bog'liq bo'ldi. 2003-yildagi PISA reytingida dunyoning narigi chekkasida joylashgan Braziliya eng past ball to'plagan mamlakat bo'lgan. Tadqiqotda qatnashgan o'quvchilarning yarmidan ko'pi matematik savodxonlik bo'yicha eng past natijadan ham past natijani ko'rsatayotgan bir paytda 100 nafar o'quvchidan atigi 1 nafari yuqori darajada baholandi. Braziliya 2021-yilda o'tkaziladigan PISA tadqiqoti reytingida OECDga a'zo mamlakatlar orasida kamida o'rtacha ko'rsatkichga erishishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ydi. Tadqiqotdan 1 yil oldin esa mamlakat mustaqilligining 200 yilligini nishonlaydi. 2015-yilga kelib mamlakatning eng past o'zlashtiradigan o'quvchilari matematik savodxonlik bo'yicha natijalarini 34 balga yaxshiladilar. 7-chi va undan yuqori sinflardagi 15 yoshli o'quvchilarning soni 500,000ga ortgan bo'lishiga qaramasdan, Braziliya shunday yutuqlarga erishdi. Braziliya hali ham 15 yoshli o'quvchilarni qamrab olish va o'z oldiga qo'ygan maqsadiga erishish yo'lida harakat qilmoqda. Shunday bo'lsa-da, uning rivojlanish sur'atlarini PISA natijalari ko'rsatadi. Barcha narsalar bir-biriga chambarchas bog'liq bo'lgan dunyoda endi ta'lim sifatining standartlari ham davlatlar chegarasi bilan cheklanib qolmaydi. Mamlakatlar turli sohalarda olib borilayotgan siyosatni o'rgangan va moslashtirgan holda joriy etish borasida o'zaro tajriba almashishlari o'quvchilarning o'zlashtirishini yaxshilashi va shu bilan birga ta'lim tizimining sifatini yanada oshirishi mumkin. PISA mazkur natijalarni nafaqat orzu qilish, balki ularga erishish imkoniyati mavjudligini isbotlaydi. Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Biz sizlar bilan PISA tadqiqoti doirasida o'qish savodxonligi bo'yicha suhbatimizni davom ettiramiz. PISA topshiriqlarida o'qish savodxonligining vaziyatlar, matnlar va o'qish ko'nikmalari hisobga olinadi. O'qish ko'nikmalari haqida biz siz bilan oldingi darsimizda batafsil gaplashdik. Demak, bugun biz sizlar bilan matnlar, vaziyatlar va baholash haqida suhbatlashamiz. Har qanday baholashda, zero ko'plab kundalik o'qish vaziyatlarida ham o'quvchilar ba'zi turdagi uyga vazifalar va qo'shimcha topshiriqlarni olishganda ham matnlar bilan ishlashlariga to'g'ri keladi. 2018-yil o'tkazilgan PISA tadqiqoti doirasida matnlar 4ta o'lchamda tavsiflanadi. Keling, ularni batafsil ko'rib chiqamiz. Birinchi, matnning manbasi. Matnlarimiz bitta manbali bo'lishi mumkin. Ya'ni bir muallifga yozilish vaqti va nashr etilgan sanaga ega bo'lgan bitta matn va bir necha manbali bo'lishi mumkin. Turli mualliflarga va nashr etilgan sanalarga ega bo'lgan bir necha matnlarni o'z ichiga oladi. Tuzilishi. Tuzilish jihatidan matnlarimiz turg'un va dinamik matnlarga bo'linadi. Turg'un matnlarimiz sodda tarkibga ega bo'lgan matnlar. Odatda bunday matnlar ketma-ket, tartibli shaklda bo'lib, bir yoki bir necha sahifalardan iborat bo'ladi. Dinamik matnlarimiz esa ancha murakkab tarkibga ega bo'lib, chiziqli shaklga, ya'ni ketma-ketlikka ega bo'lmagan matnlardir. Bunday matnlar boshqa bo'lim, sahifa va veb sahifalarga o'tish uchun biriktirilgan giperhavolalardan
iborat bo'ladi. Matnlarning turlari. Matnlarimiz turlariga ko'ra tasviriy matnlar, hikoya matnlari, munozara matnlari, yo'riqnoma va dalolatnomalarga bo'linadi. Matnlarning shakli esa uzun, qisqa va aralash bo'lishi mumkin. Keling shu yerda matnlarning shakliga batafsil to'xtalib o'tamiz. Uzun matnlar. Uzun matnlarimizga ro'znomalardagi maqolalar yoki ulardan parcha, insholar, romanlardan parchalar, qisqa hikoyalar, taqrizlar va turli xil xatlar kirishi mumkin. Qisqa matnlarga e'tibor qaratishingizni so'rar edim, chunki bu matn shakli biz uchun biroz noan'anaviroq shakl. Demak, unga turli xil jadvallar, grafiklar, diagrammalar, e'lonlar, ilovalar, turli xil arizalarning blankalari va ro'yxatlar kirishi mumkin. Keyingi matnimizning shakli bu aralash matnlar. Aralash matnlar ma'no jihatidan bir-biri bilan bog'liq bo'lgan qisqa va uzun matn shakllaridan iborat bo'ladi. Matn murakkablik darajasining omillari sifatida esa bizada quyidagilar e'tirof etiladi. O'quvchining matn bilan qay darajada tanishligi, matnlarning shakli, matnlarning turi, matndagi manbalarning soni, matnlarning hajmi va grammatik nuqtai nazardan qanday konstruksiyalar bilan yozilgan matn, ya'ni matnlarning grammatik nuqtai nazardan qiyinlik darajasi. PISA topshiriqlarida har bir topshiriq bitta vaziyat bilan bog'liq bo'ladi. Vaziyatlarimiz esa quyidagicha. Vaziyat bo'lishi mumkin shaxsiy, vaziyatimiz bo'lishi mumkin ijtimoiy, vaziyatimiz bo'lishi mumkin faoliyatga doir va vaziyat bo'lishi mumkin ta'limiy. O'qish savodxonligidagi topshiriqlarning tarkibi quyidagi ko'rinishda taqsimlanadi. Demak, mana bu yerda biz sizlar bilan oldingi darsimizda o'tgan asosiy kompetensiyalar berilgan. Va bitta matnning ichida va ko'p matnning ichida bu kompetensiyaga doir bo'lgan topshiriqlarning har birining joylashishi taqsimoti berilyapti. Masalan, ma'lumotni topish va umumlashtirish kompetensiyasiga doir topshiriqlarimiz 17% topshiriqlarni tashkil etadi. Bitta matnli topshiriqlarda u matnga kirish va ma'lumotlarni olish 3%, matndan ma'lumot izlash va uni ajratib olish 3%ni tashkil etsa, ko'p matnli topshiriqlarimizda xuddi shu topshiriqlarimiz 4 va 7%ni tashkil etadi. O'zaro bog'lash va talqin qilish kompetensiyasi, tushunish kompetensiyasida aynan ma'noni izlab topish 17%ni, xulosalarni jamlash va ularni aniq ifoda qilish 21%ni tashkil etsa, ko'p matnlarda xulosalarni jamlash va ularni aniq ifoda qilish 8%ni tashkil etadi. Mulohaza yuritish va baholash kompetensiyasida jami topshiriqlarning 37%ni tashkil etayotgan bo'lsa, matnning sifatini va ishonchliligini baholash 7%ni, shakl va mazmun haqida fikr yuritish 5.5%ni, matnning sifatini va ishonchliligini baholash 1%ni, shakl va mazmun haqida fikr yuritish 5.5 va qarama-qarshiliklarni topish va ular bilan ishlash 18% topshiriqlarni tashkil etadi. E'tibor berib qaragan bo'lsangiz, ikkinchi kompetensiyamiz o'zaro tushunish, o'zaro bog'lash va talqin qilish bo'yicha topshiriqlarimiz ko'proqni tashkil etadi. PISA 2018 yilgi tadqiqotlarining xulosalariga ko'ra, aynan mana shu ikkinchi kompetensiya bilan bog'liq bo'lgan topshiriqlar o'quvchilarda qiyinchiliklar tug'dirganligini ko'rsatadi. Topshiriqlarimiz quyidagicha tavsiflanadi. Demak, PISA'ning topshiriqlari umumiy muammo yoki mavzu bilan o'zaro birlashgan bo'ladi.
topshiriq matnlarida vaziyatlar berilgan va ularning yechimi sifatida turli qiyinlik darajasidagi 1-dan 6 gacha bo'lgan savollar mavjud. Topshiriqlar o'quvchilar uchun odatiy emas, balki ko'proq hayotda uchraydigan vaziyatlar bilan bog'liq bo'ladi. Muammolarni yechish uchun faqat bilim emas, balki umumta'lim va intellektual ko'nikmalar ham rivojlangan bo'lishi kerak. PISA bo'yicha o'qish savodxonligining darajalari 1-dan 6 gacha va quyidagi ballarga ega bo'ladi. 2-chi daraja boshlang'ich daraja bo'lib, bu darajada o'quvchilar bilim va ko'nikmalarini oddiy vaziyatda qo'llay olishlari kerak bo'ladi. 4-chi daraja mavjud bilim va ko'nikmalarni yangi ma'lumotlar olish uchun ishlata olish qobiliyatini namoyon eta olishni nazarda tutadi. 6-chi daraja o'qish savodxonligining oliy darajasi hisoblanib, bu daraja mustaqil fikrlay oladigan va qiyin vaziyatlarda faoliyat yurita oluvchi o'quvchini nazarda tutadi. Topshiriqlarda talab etiladigan javob turlari quyidagicha bo'ladi. Tanlanadigan javoblar, qisqa javoblar, batafsil javoblar. Topshiriqlar quyidagicha baholanadi. Baholashda javob to'liq qabul qilinadi, javob qisman qabul qilinadi, javob qabul qilinmaydi degan tushunchalardan foydalaniladi. Bajarilgan ish quyidagicha baholanadi. Dixotomik javobi tanlanadigan savollar uchun ikkita qismdan iborat bo'lib, to'g'ri yoki noto'g'ri. Politomik javobi yoziladigan savollar uchun to'liq to'g'ri javob, qisman to'g'ri javob, noto'g'ri javob yoki bo'lmasa javob berilmagan deb turib baholanadi. Aziz hamkasblar, keling, politomik va dixotomik baholashni misollar yordamida ko'rib chiqaylik. Dixotomik baholash quyidagicha ko'rinishda bo'lishi mumkin. Masalan, deylik, nimadandir foydalanib matn bo'lishi mumkin, bu yerda ilova bo'lishi mumkin. Quyidagi savollarga javob bering deyapti va masalan, mana bunday savol berilyapti. Muallif ushbu matn orqali nimani ko'rsatmoqchi edi va 4-ta javobdan iborat javoblar varianti berilyapti. O'quvchi bu yerda bitta javob variantini tanlashi kerak bo'ladi va u to'g'ri yoki noto'g'ri deb baholanadi. Keyingi baholashimiz politomik baholash. Politomik baholashimiz quyidagicha ko'rinishga ega bo'lishi mumkin. Masalan, savol berilyapti va o'quvchidan javobingizni quyidagi qatorga yozing degan talab qo'yilyapti. Demak, o'quvchi savolni diqqat bilan o'qib chiqib, matndan kelib chiqqan holatda javobini mana bu yerda yozib ko'rsatishi kerak bo'ladi. Bu baholashda javob yoki to'liq qabul qilinadi, yoki qisman qabul qilinadi, yoki qabul qilinmaydi. Hurmatli hamkasblar, o'qishni to'xtatgan odam tez qariydi. O'qishdan to'xtamaydigan odam har doim yosh bo'lib qoladi. Hayotdagi eng buyuk narsa aql va idrokni yosh holatda saqlab qolish degan edi Genri Ford. Shunday ekan, keling, o'qish va o'rganishdan hech qachon to'xtamaylik. Bugungi mashg'ulotimiz nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanaqasizlar? Ta'tilda juda zerikkanga o'xshaysizlar. Bu safar har doimgidek sizlarga shirinlik emas. Aksincha, hozirda sizlarni bilim va sog'lig'ingiz uchun kerakli narsalarni olib keldim. Buni nima qilamiz? Qo'llarimizni tez-tez yuvamiz, tozalikka rioya qilamiz. Ure, mazza qilib o'ynaymiz. Albatta, bu kitoblarni o'qib bo'lgandan keyin, ha? Yo'q, bundan faqat o'yinchi emas,
balki ders qilish va kitob o'qish uchun foydalanamiz. Qanday qilib? Hozir men sizlarga ko'rsataman qanday qilib foydalanishni. Hozir dars tayyorlash uchun Khan Academy va Edumarket.uz saytlariga kiramiz. Dars tayyorlab bo'lgandan keyin Kitob.uz saytidan qiziqarli kitoblarni yuklab olamiz. Bolajonlarimizni sog'lig'i va bilim olishiga beto'bar bo'lmaylik. Ularning asosiy vaqtlarini mazmunli o'tkazishga ko'maklashaylik. Assalomu alaykum aziz hamkasblar. Bugun biz kimyo fanidan mavzumiz kichik davr elementlarining atom tuzilishi. Bugungi mavzuni men Yunusobod tumani kimyo fani o'qituvchisi Turdiyeva Dilfuza Qodirovna sizlarga o'z tavsiyalarim bilan o'rtoqlashaman. Demak, bugungi mavzumizda avvalambor har bir hamkasbimiz o'z mavzularini bayon etishda turli xil usullardan foydalaniladi. Albatta, har qanday usul o'zining yaxshi samarasini bersa, o'quvchilarning bilim va ko'nik va malakalari yanada ham mustahkam bo'ladi. Bugungi mavzumizga biz qanday usullardan foydalanishimiz mumkin? Demak, avvalambor o'quvchilarni dars jarayonida fanimizga bo'lgan qiziqishini orttirish, ya'ni motivatsiyani hosil qilishimiz uchun darsimizda ayrim topishmoqlar bilan yoki bo'lmasa qiziqarli o'yinlar bilan boshlashimiz mumkin. Bugungi mavzumizda asosiy urg'u beriladigan terminlar asosida topishmoqlar bilan darsni boshlashimiz mumkin. Demak, bolalar uchun o'zi musbat zaryadli, yana juda ta'sirli u kabilar bo'linmasi yadroda zaryad hosil qiladi. Uning eng yaxshi do'sti neytrondir. Qiziqarli bu topishmoq o'quvchilarni ancha fikrlashga ham undaydi. Demak, buning javobi neytronning eng yaqin do'sti albatta bu protondir. U simlar bo'ylab bu yerdan va bu yerga yuguradi. U ertalabdan to ertalabgacha yadro atrofida aylanadi. Topdingizmi? Albatta, buning javobi esa elektron. Yoki bo'lmasa zaryadsizman, befarqman, lekin josus emasman. Topdingizmi degan tushunchalarimiz bilan ularni yanada ham so'rovlarimiz orttirsak, bolalarning fikrlashidan darro zaryadsiz bu neytron degan javobni berishadi. Aziz hamkasblar, biz doimo dars mavzusini boshlashda ko'proq an'anaviy usullardan foydalanamiz. Lekin mana shu usullarni aksi, ya'ni hay yo'q o'yinini qilsakchi, bunda bolalar o'qituvchiga savol berishadi. Mana shu metod yordamida o'quvchilarni mavzumizga bo'lgan motivatsiyasi yanada qiziqarli bo'lib oshadi. Demak, masalan, o'qituvchi o'quvchilardan savol olishadi. Savolda masalan bugungi mavzumizga oid bo'lgan terminlar asos bo'ladi. Atom tuzilish deganimizda atomning elektroneytral zarracha ekanligini, tarkibida proton, elektron, neytronlarning bo'lishi, ya'ni asosiy terminlarga oid bolalardan, o'quvchilardan savol olishimiz mumkin. Masalan, o'qituvchiga o'quvchilar savol berishi mumkin. Bu zarrachami? O'qituvchi esa bunga ha yoki yo'q javobini beradi. Ushbu javoblar asosida mavzuga tegishli bo'lgan terminlar yod olinadi. Aziz ustozlar, kichik davrlar elementlarining atom tuzilishini o'rganishimizda avvalambor qaysi mavzular yoki qaysi terminlarga ko'proq e'tibor qaratishimiz kerak? Masalan, shulardan eng avvalo ahamiyatlisi bo'lgan bu kvant sonlari. Avvalambor kvant termini o'quvchilar uchun yangi termin hisoblanganda albatta uning ma'nosini to'liq biz tushuntirib o'tishimiz kerak. Kvant so'zi Bohr tomonidan birinchi marta kiritilgan bo'lib, kichik qismlar degan ma'noni bildiradi. Demak, kvant sonlar orqali biz atom atrofidagi elektronlarning umumiy ularning harakati, ularning energiyasini o'rganiladi va bular kvant sonlar kimyo fanida 4ta asosiy kvant soni belgilangan. Bular bosh kvant son, magnit kvant soni, orbital kvant son va spin kvant sonlari.
avvalambor bosh kvantsonda uning aynan elektronning qanday xususiyatlarini ifodalashini tushuntirishimiz kerak. Elektronning energiyasini, uning yadrodan uzoqlik darajasini, ya'ni elektron harakat qilib turgan qavatni xarakterlaydigan bu bosh kvantson. Bosh kvantson, ya'ni n bosh kvantson bilan belgilanib, faqat butun sonlar, ya'ni qavat raqami harflar yordamida ham belgilanadi. Bosh kvantsonimizda, ya'ni umumiy n barobar 2n darajada 2 energetik qavatda elektronlar sonini hisoblash uchun formulasini ifodalab tushuntirishimiz kerak. Birinchi qavatda 2 ta elektron, ketma-ketlikda 2-chi qavatda 8 ta elektron va 4-chi qavatda 32 ta elektron. Orbital kvant sonni tushuntirishda qanday jihatga ko'proq e'tibor berishimiz kerak? Orbita so'zi bu kvant sonda qanday tushunchani ifodalaydi? Yadro atrofida elektronlarning to'xtovsiz harakati natijasida hosil bo'lgan elektron bulut bu orbitaldir. Xo'p, orbital kvant sonda atom orbitallarining shaklini ko'rsatadi. Bunda biz, aziz hamkasblar, ko'proq rasmli yoki sxema tarzida o'quvchilarga bayon etilganda ularning tasavvurini kengaytiradi va shundagina ular bizga yani kerakli bo'lgan ma'lumotni to'liqligicha tushunib qabul qilishadi. Qarayli e'tibor bersak, bu yerda L ning 0 dan 1 gacha o'zgarganda, 0 dan ya'ni bo'lganda S pog'onacha, ya'ni sharsimon yoki bo'lmasa shu ketma-ketlikda biz agar L 3 ga teng bo'lganda esa F pog'onacha, bunda esa murakkab gantilsimon ko'rinishda ekanligi bo'lgan rasmli izohlar ularning ancha fikrlash doirasini kengaytiradi. Yana keyingi kvant sonni bayon etganimizda, bu yerda ya magnit kvant son nimani asosiy ifodalab beradi? Elektronlarning, ya'ni atom orbitalining tashqi magnit yoki elektr maydonlarga nisbatan holatini belgilaydi. Magnit kvant son orbital kvant songa bog'liq holda o'zgaradi. Ya'ni uning qiymati bu yerda yozilgan plus L va minus L gacha bo'lib, 0 ga ham teng bo'ladi. Masalan, jarayonda biz bularni D elektronlar misolida masalan tushuntirishimiz mumkin. Agar biz L ning qiymati 2 bo'lganda, demak bu yerda D elektronlar ekanligini bilishimiz mumkin. Keyingi spin kvant soni. Spin kvant sonda 2 ta qiymatga ega bo'la oladi. Biri musbat 1 taqsim 2 bo'lsa, ikkinchisi esa manfiy 1 taqsim 2. Aziz ustozlar, ushbu jarayonda biz bilamizki, orbitallarda elektronlarning harakati strelkalar yordamida ifodalaydi. Ya'ni bu strelkalar qarama-qarshi ifodalangan. Mana shunga ko'proq urg'u berib, spin kvant soni haqidagi ma'lumotlarni berish o'quvchilarni bilimini oshirishga yordam beradi. Bu qiymatlar elektronning shaxsiy magnit momentining bir-biriga qarama-qarshi ikki yo'nalishiga muvofiq bo'ladi. Ya'ni agar musbat 1 taqsim 2 bo'lsa, demak bu yerda elektronlarning harakati tepaga, ya'ni strelka tepaga yo'naltirilgan. Agar minus 1 taqsim 2 bo'lsa, unda mana bu yerda elektronlarning harakati strelkada pastga yo'naltirilgan. Mana bu yerda biz elektrokichik davrlarda asosan biz elektronlarning orbitallarda qanday taqsimlanishini asosiy qoidalari ham ta'riflab o'tilishi lozim. Ya'ni bu yerda birinchi Pauli prinsipi. Bunga asosan elektronlar qanday taqsimlanadi? Ya'ni bir atomda 4 ta kvant sonining qiymati bir xil bo'lgan 2 ta elektron bo'lishi mumkin emas. Yoki Hund qoidasi. Ayni pog'onachada turgan elektronlar mumkin qadar ko'proq orbitallarni band qilishga intiladi. Mana shunday sxematik to'g'ri, noto'g'ri bo'lgan rasmlar yordamida ifodalab tushuntirish ularni yanada ham to'g'ri yo'naltirgan bo'lasiz. O'quvchilarga avvalambor to'g'ri strelkalarning taqsimoti va noto'g'ri holati ko'rsatilishi lozim.
Elektronlarning taqsimlanish ketma-ketligida pog'onachalarda quyidagi tartibda olib boriladi. Albatta, buni biz o'qituvchilar o'quvchilar uchun daftarlariga alohida yozib qo'yish, ya'ni lug'at sifatida doimiy ravishda bo'lishi ancha samara beradi. Klichkovskiy qoidasi, ya'ni elektronlarning taqsimlanishi asosiy yana bir qoidalardan hisoblanadi. Demak, birinchi 3D orbital emas, balki 4S orbital elektronlar bilan to'lib boradi. Hozirgi kunda biz bilamizki, davriy jadvalda orbital kvantsonlarini ifodalashda va bu yerdagi elementlarning elektronlari rangli ravishda tasvirlangan. Qizil rangda S, sariq rangda P elementlar deb yuritiladi. Ana endi biz misollar yordamida o'quvchilarga izohlab tushuntirib berishimiz kerak. O'quvchilarga elektronlarning energetik qavatlarida joylashishi kichik davrlardan, birinchi davrdan boshlaydigan bo'lsak, vodorod. Vodorodda bu yerda elektronlarda orbital katakchalar bilan ifodalangan va vodorodniki 1s1. Geliy esa 1s2 ko'rinishda yoziladi. Va berilli atomi. Berilli atom tuzilish sxemasida elektron qavatlari. Elektron qavatlarida ko'rinib turibdiki, tashqi qavatida 2 ta elektron. Elektron formulasi asosida ham ko'rib turibmizki, bu yerda 2 ta s qavat to'liq to'lgan. Ya'ni 1s2 va 2s2. Yoki bo'lmasa uglerod. Albatta, uglerod atomini yaxshi mukammal izohlab tushuntirish o'quvchilarni valent elektronliklar haqidagi, ya'ni valent elektron sonlari haqida tushunchalarni shakllantiramiz. Masalan, biz uglerod atomi misolida yaqqol buni tushuntirishimiz osondir. Uglerod atom tuzilish sxemasi. Uglerodning p elektronlar oilasiga kirib, demak, 2 ta elektron joylashgan. Bu oddiy holatda. Agar qo'zgalgan holatda esa, ya'ni qo'shimcha energiya miqdori qabul qilganda esa, uglerod atomi 4 valentli. Keyingi biz eng asosiy masala va topshiriqlarimizda biz birinchi, masalan, namunaviy tushuntiradigan bo'lsak, avvalambor bu tushunchalarni berishda nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Dastlab biz oltingugurtning tartib raqami 16 va uning elektron konfiguratsiyasida elektronlarning taqsimlanishining ketma-ketligini izohlab tushuntiramiz va shu yerda izohlanganda 3p4 bilan oxiriga yakunlanganda juftlashmagan elektronlari 2 ta ekanligi tushuntiriladi. Agar u, ya'ni plus 6, ya'ni 6 ta elektron berganda u qanday holatga o'tadi? Dastlab biz elektronlar 2 ta elektronlar s orbitallardan, so'ngra esa p orbitallardan olinadi. Natijada bu 2 ta orbital bo'sh bo'lib qoladi. Demak, bu uning 6 plus elektron konfigurasiyasining formulasi kelib chiqadi. Keyingi topshirig'imizda aziz ustozlar, keyingi topshirig'imizda ko'proq bolalarni fikrlashga o'rgatadigan asosiy topshiriqlar bilan yo'naltiramiz. Ya'ni magniy ionining elektron konfigurasiyasini yozing. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda magniy ion, lekin uni nechta elektron bergani yoki nechta elektron qabul qilgani haqida ma'lumot yo'q. O'quvchilar davriy jadval asosida o'zlari fikrlab topishlari kerak. Natijada o'zi mustaqil ravishda xuddi shunday konfiguratsiyaga ega bo'lgan manfiy ionni ham nomlang, ya'ni bitta manfiy ionni ham nomlang degan vazifa berilgan. Bunda o'quvchilar magniyning elektron konfigurasiyasini yoza oladi. Bu yoza oladigan tushunchalarga ega bo'lgan o'quvchigina uning keyingi, ya'ni magniyning davriy jadval asosida uning ikkinchi guruhda turganligi va bu yerda uning ioni 2 plus, ya'ni 2 ta elektron berish xususiyatiga ega ekanligini tushunadilar. Shu asosda biz agar 2 ta elektron berdi hisob bo'ladigan bo'lsa, magniy ionining elektron konfigurasiyasi shu holatga o'tadi.
Şu asosdagi keyingi topshirig'imiz, ya'ni biz bu yerda magniy ioniga o'xshash, lekin bu yerda elektron qabul qilgan, ya'ni ionni topishimiz kerak. Bunda biz bu yerdagi elektronlar soni jami 10 ekanligini, demak bunda biz bitta elektronni faqatgina olishi mumkin ekanligini tushuntira olishimiz kerak. Natijada bu yerda fluorning ioni hosil bo'lishi kelib chiqadi. Fluorning atom holatdagi elektron konfiguratsiyasi va ion holatdagi ko'rib turganingizdek magniy ioni va fluor ionining elektron konfiguratsiyasi bir xil. Yana shunday topshiriqlar bilan o'quvchilarni fikrlashini kengaytirishimiz mumkin bo'lgan mana bunday rasmli topshiriqlar. Rasmli topshiriqlarda biz har bir elementlarning atomlarining tuzilishi ham o'rganiladi. Kichik davrlar misolida, masalan, elektronlar soni berilgan va ularning atomlar tuzilishi tasviri ko'rsatilgan. Keyingi elementimiz ham, ya'ni bu yerda 3ta elementning atom tuzilishlar tasviri ko'rsatilgan. Ushbu tasvirlar yordamida o'quvchi tartib raqamini va elementni topish kerak. Ko'rib turganingizdek, ketma-ketliklar tartib raqam, ya'ni elektronlarning soni bilan bir xil. Shu asosda biz elementlarning tartib raqami va kimyoviy elementlarning o'zini ham topishimiz mumkin. Aziz hamkasblar, ushbu mavzuni tushuntirishda test mavzulardan ham, ya'ni test sinovlardan ham foydalanishimiz mumkin. Masalan, metalmaslik xossasi nisbatan yaqqol ko'rinadigan ikkinchi davr elementi. Mana bu yerda barcha kichik davr, ya'ni ikkinchi davr elementlari ko'rsatilgan. Bu yerda to'g'ri javob topish uchun o'quvchi ikkinchi davrda joylashgan elementlari, ularning tartib raqam ortishi bilan aynan qaysi xususiyatlari ortib borishini to'liq tushunchasiga ega bo'lsagina ushbu savolga javob topa oladi. Ya'ni javob bu yerda kislorod. Yana bir jihatni o'quvchilarga tushuntirib o'tishimiz lozim. Kichik davrlar Mendeleyev ta'rifiga ko'ra tipik elementlar hisoblanadi. Ya'ni bularning barchasi ishqoriy metaldan boshlanib, inert gazlar bilan yakunlangan bir qatordan tuzilgan. Demak, bular barcha davriy qonun asosidagi qoidalarga to'liq javob bera oladi. Aziz hamkasblar, keyingi test savollarimizda biz elementlarning ketma-ket ularning kimyoviy belgisi yoki bo'lmasa yadro zaryadi atrof ko'rinishida ham savol va topshiriqlar berishimiz mumkin. Masalan, quyidagi elementlar qatorida natriy, magniy, alyuminiy, kremniy va xlor. Bu yerda aynan qaysi xossasi o'zgaradi yoki bu javoblar ichida qaysi xususiyati unga mos? Bu yerda o'quvchilar ketma-ketlik asosida nima o'zgarganligini tushungan holatda javob berishlari mumkin. Demak, bu yerda javob metallik xossasi kuchsizlanadi. Aziz hamkasblar, bugungi bergan pedagogik mahoratingizni oshirish uchun uslublarimiz, metodlarimiz sizni yanada ham tajribangizni mukammallashishiga, oshishiga yordam beradi degan umiddamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr. Где начинается точка отсчёта важных моментов нашей жизни? С первым вздохом, с первым шагом или же с первыми собственными открытиями. С осознанием, что не все так просто, что многое можно преодолеть, поверив в себя, в волю, в свою цель. В победу, которая может быть так близка, но остается так недосягаема. Но я не одна. Рядом со мной идет наставник, который укажет, как пройти этот непростой путь. Задаст ориентиры, в решающий момент скажет нужные слова, что приведет нас к триумфу, нашему общему триумфу. Ассаламу алейкум, хурматли устозлар. Бугун сизлар билан хужайрада ирсий ахборотни амалга оширилиши матритсали синтез реаксиялари тўғрисида гаплашамиз. Дарс режаси. Hujayrada ирсий axborotning amalga oshirilishi, genetik kod hamda uning xususiyatlari,
matritsali sintez reaksiyalari, reduplikatsiya, transkripsiya va translyatsiya. Tirik organizmlarning muhim xususiyati ko'payish, ya'ni nasl qoldirish xususiyatidir. Ko'payish irsiy axborotni nasldan naslga o'tkazish. Bu DNK molekulasining ikki hissa ortishi molekulyar darajada qaralganda, hujayra darajasida esa mitoxondriya hamda plastidalarning bo'linib ko'payishi va mitoz, meiyoz jarayonlarida aks etadi. Irsiy axborot DNK tarkibidagi nukleotidlar ketma-ketligida ifodalangan. DNKning bir polipeptid zanjiridagi aminokislotalar yoki ribosomal va transport RNK molekulalaridagi nukleotidlar izchilligini belgilaydigan bir qismiga gen deb yuritiladi. Hujayradagi genetik axborot asosida biopolimerlarni sintezlanishi matritsali sintez deyiladi. Matritsali sintez reaksiyalariga replikatsiya, DNK sintezi, transkripsiya, RNK sintezi, translyatsiya, oqsil biosintezi hamda teskari transkripsiya, ya'ni bir zanjirli iRNKdan qo'sh zanjirli DNK molekulasining sintezlanishi misol bo'ladi. Bu jarayonlarni barchasida maxsus fermentlar ishtirokida amalga oshadi. Genetik axborot prokaryot hujayrada nukleoidda joylashgan DNK membrana bilan o'ralmagan halqasimon shaklda bo'lib, oqsillar bilan kompleks hosil qilmaydi. Shu sababli prokaryot hujayralarda xromosoma tarkibiga kiruvchi barcha genlar to'xtovsiz ishlab, irsiy axborot olib turadi. Eukaryot hujayralarda DNK xromosomada joylashgan, xromosomaning tarkibini 40% DNK, 60% giston oqsillari tashkil etadi. DNK reduplikatsiyasi. Bu jarayonda DNK qo'sh zanjirining biri matritsa vazifasini bajaradi va DNKning yangi zanjiri matritsa vazifasini bajaruvchi zanjirga komplementarlik asosida sintezlanadi va jarayonda DNK polimeraza fermenti ishtirok etadi. Replikatsiya jarayoni bilan tanishamiz. Bu jarayon hujayra sikli interfaza bosqichining sintez davrida amalga oshadi. Dastlab DNK qo'sh zanjiri orasidagi vodorod bog'lari maxsus fermentlar yordamida ajratiladi. Har bir zanjirga komplementarlik asosida yangi zanjir sintezlanadi. Ya'ni adenin qarshisida timin, timin qarshisida adenin nukleotidi, guanin qarshisida sitozin, sitozin qarshisida guanin nukleotidlari joylashadi. Hujayrada oqsil biosintezi ikki bosqichda amalga oshadi. Transkripsiya yadroda amalga oshuvchi jarayon bo'lib, DNK matritsa asosida RNKning sintezlanishi. Translyatsiya sitoplazmada amalga oshib, informatsion RNKdagi axborot asosida oqsilning sintezlanishi. Transkripsiya jarayoni bilan tanishamiz. DNKning qo'sh zanjirining ma'lum qismi yoziladi va unga komplementarlik asosida hujayradagi erkin nukleotidlardan foydalanib, RNK polimeraza fermenti ishtirokida informatsion RNK molekulasi sintezlanadi. Bizga ma'lumki, gen oqsil to'g'risidagi axborot saqlovchi ekzon va oqsilga tegishli bo'lmagan intron qismlardan iborat. DNK RNK sintez jarayonida gendagi axborot to'laligicha ko'chirib olinadi. Keyin maxsus ferment yordamida intron qismlari kesib tashlanib, ekzon qismlari ligaza fermenti yordamida bir-biriga ulanadi. Hosil bo'lgan informatsion RNK yadro membranasidagi teshiklar orqali sitoplazmaga chiqariladi. Sitoplazmada
ribosoma va RNKdan iborat oqsil sintezlovchi kompleks hosil bo'ladi. Transport RNKni beda bargi deb ataluvchi ikkilamchi strukturasida akseptor uchi aminokislotalarni biriktiruvchi qism va 3 ta nukleotiddan iborat antikodon qism mavjud. Antikodon tripleti informatsion RNK kodoniga komplementardir. Transport RNK faollangan aminokislotalarni biriktirib ribosomaga yetkazadi. Ribosoma katta hamda kichik bo'laklardan tashkil topgan. Bizga ma'lumki, ribosoma katta hamda kichik bo'laklardan tashkil topgan. Har doim oqsil biosintezi start kodondan boshlanadi. Start kodon bu metionin aminokislotasining kodoni bo'lib, AUG triplet orqali ifodalanadi. Transport RNK dastlab metionin aminokislotasini biriktirib ribosomaga tashib keltiradi. Transport RNK ikki vazifani bajaradi. Birinchi, aminokislotalarni aminotsil uchiga biriktirib ribosomaga tashish va ikkinchisi informatsion RNK kodoniga aminokislotani mosligini ta'minlash. Informatsion RNK kodoniga aminokislotalar kodoni mos kelgandagina aminokislotalar bir-biriga peptid bog' orqali ulanadi va transport RNK aminokislotani ribosomada qoldiriladi. Ribosoma stop kodonga kelib to'xtagach translyatsiya jarayoni tugallanadi. Sintezlangan oqsil ribosomadan ajralib endoplazmatik tor kanallari orqali Golgi majmuasiga tashib keltiriladi. Ribosoma katta va kichik birliklarga ajraladi. Hujayra yana qayta ribosoma va ushbu informatsion RNKdan oqsil biosintez jarayonida foydalanishi mumkin. Bir vaqtning o'zida informatsion RNKni bir qancha ribosomalar tomonidan o'qilishi mumkin va bu polisoma deb yuritiladi. Polisomalar barchasi bir xil oqsil molekulalarini sintezlaydi. Genetik kod oqsil tarkibiga kiruvchi har bir aminokislotaning nukleik kislotalarda ketma-ket joylashgan 3 ta nukleotid yordamida ifodalanishi genetik kod deb yuritiladi. Genetik kodning quyidagi xususiyatlari mavjud. Har bir aminokislotani nukleotidlar tripleti kodlaydi. Ya'ni DNKdagi 3 ta nukleotid bitta aminokislotani ifodalaydi. Masalan, adenin, guanin, guanin nukleotidi arginin aminokislotasini, sitozin, uratsil, adenin nukleotidi esa leysin aminokislotasini ifodalaydi. Fenilalanin aminokislotasini uratsil, uratsil, uratsil nukleotidlari kodlaydi. Buni genetik kod jadvaldan quyidagicha aniqlaymiz. Birinchi vertikal qatordagi birinchi uratsil nukleotidi, gorizontal qatordagi birinchi uratsil nukleotidi hamda vertikal qatordagi 3-uchinchi uratsil nukleotidi. Ularni kesishgan joyi fenilalanin aminokislotasini ko'rsatadi. O'quvchilarga ushbu genetik kod jadvaldan foydalanib quyidagicha topshiriqlarni berish mumkin. Quyidagi kodonlarning qaysi aminokislotalarga mosligini aniqlang. Adenin, adenin, sitozin tripleti asparagin aminokislotasini, guanin, sitozin, uratsil tripleti alanin aminokislotasini kodlaydi. Ikkinchi xususiyati bir nukleotid faqat bitta triplet tarkibiga kiradi. Uchinchi xususiyati polipeptid zanjirining tugallanishini bildiruvchi terminator kodonlar mavjud. Ular uratsil adenin adenin, uratsil adenin guanin, uratsil guanin adenin. Bular oqsil biosintezini tugallanganligini bildiradi. 4-uchinchi xususiyati bitta aminokislotani bir necha triplet yordamida ifodalash mumkin. Ya'ni 64 ta kodon bo'lib, 64 ta kodonni 61 tasi 20 xil aminokislotani ifodalaydi. 3 ta triplet terminator kodonlar bo'lib, oqsil biosintezini tugallanganligini bildiradi.
Şu orunda quyidagi topshiriqdan foydalanishimiz mumkin. Genetik kod jadvaldan foydalanib, quyidagi aminokislotalarni nechta triplet kodlashini aniqlang. Masalan, leysin aminokislotasini 6 ta, trianin aminokislotasini 4 ta kodon kodlaydi. Aminokislotalarning kodoni faqat 2 ta aminokislotaniki bittadan, qolgan 18 xil aminokislotaniki 2 tadan 6 tagacha kodon yordamida ifodalash mumkin. 5-chi xususiyati har bir triplet faqat bitta aminokislotani ifodalashi. Genetik kodga xos yana bir xususiyat uning barcha tirik organizmlar uchun universalligi hisoblanadi. Ya'ni mikroorganizmlardan tortib odamgacha bir xil kodonlardan foydalaniladi. Bugungi darsimizda sizlar bilan hujayrada irsiy axborotning amalga oshirilishi, matritsali sintez reaksiyalari to'g'risida gaplashdik. E'tiboringiz uchun rahmat.